Assalomu alaykum. Yana siz bilan chalkash taqdirlarning nadomatga sabab bo'lgan qismati borasida fikrlashishni davom ettiramiz. Bugungi mehmonimiz bevosita mana shu voqeaning asosiy qahramoni bo'lmasa-da, nadomat egasining ayanchli taqdiriga guvoh bo'lgan Muyassar opa bo'ladilar. Ular ham o'z shaxsini sir tutilishini istadilar. Marhamat Muyassar opa. Studiyada o'z o'rningizni egallashingiz mumkin. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Muyassar opa, anglashimcha bugun sizni aynan mana shu loyihaga yetaklagan voqea bevosita bizni tomosha qilayotgan muxlislarimiz uchun ham ibrat maktabi bo'lsa ajab emas. Keling, barchasini o'zingizdan eshitsak. Men ko'p yillardan buyon maktabda aniq fanlar bo'yicha o'quvchilarga dars berganman. Shu bilan yuqori sinf o'quvchilariga sinf rahbari bo'lib ham ishlaganman. Qanchadan qancha o'quvchilarni mustaqil hayotga tayyorlaganman. Ammo har doim yangi sinf olganimda yanada sabrli, mulohazali bo'lishga, turli xarakterga ega bo'lgan o'smirlarga do'st, o'rtoq bo'lishga, ularning ota-onalari bilan birga farzand tarbiyasida hamjihatlik bilan ish ko'rishga harakat qilganman. Biroq bir galgi olgan sinfimdagi o'quvchilarning fe'l atvori ancha og'ir edi. Ko'rdingmi Muhsinni? Singanini hammani oldi yalib qoldi. Kamiga aybini ham isbotlab berdim. Akin kelizingizda isqori bo'lmoqchi. Hozirdan boshlayman, ko'rasan. O'zi oxirgi payt oshib qolgan o'zi, o'zidan bir nima yasa, a'lo bahoga o'qilmish. Bitta de sinadi shunaqa, ko'rasan. O'g'irga chiqdi. Ikkinchi maktabga keldi. Kelolmaydi qo'rqqanda. Onasini oldi, orqasiga vekin o'tiradi endi. Agar maktab chiqadigan bo'lsa, yana shunaqa xila qilaman. Yana u ketadi uyga qarab, o'tiradi. Xonani quplab olay. Ko'rasanmi? Ketdik, ketdik. Voy opa, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, Allohga shukr. Charchamayapsizmi? O'sha kuni shoshib chiqib ketgan edim xonadan. Shuh bolalar, injiq bolalar yo'qmi deganingizda yo'q deb shoshib chiqib ketdim. Darsimga. O'zim ham tushundim. Siz menimcha Murod bilan Bonu netyap shekilli-a? Voy opa, nima bo'ldi? Bir past so'zlarni ko'rsatishibdi-da. Ha, endi bolalar shuhroq bolalar ekan. Ha, aytgancha Husnidan qanaqa bola? Husnidan onasi arvachada o'tirib qolgan Husnidanning oyjonisi. Onasini pishirib qo'ygan pishiriqlarni olib borib, bir pasta buyurtmachilarga olib borib topshiradi. Ro'zg'orini bir tomonini ko'taradi-da, opajon, ham a'lo bahoga o'qiydi. Ham o'z vaqtida keladi Husnidan darslarga. Juda ham xulqi yaxshi Husnidanning opa. Shuning uchun ekanda Bonu uni umuman nazar pisand qilmay, unga har xil laqablar qo'yib, uni ustidan kulib, yana o'g'riga ham chiqarishga ulgibdi. Nima? Husnidan unaqa yigit emas, opa. Hamma halol mehnat bilan topadi, oyjonisiga yordam qiladi, to'g'ri. Ozgina puldan qiynaladi, lekin Husnidan qo'li egrimasligini men bilaman, opa, Husnidanmi? Demak, hamma ishni boshida ana shu Murod turibdi. O'zini atrofiga o'ziga o'xshagan bir takasaltang bolalarni yig'ib olib, hammasiga o'sha bosh bo'lib turibdi. Husnidan o'zi yaxshi o'qir ekan. Mana hozir algebradan olimpiadalarga tayyorlanayotdi. Lekin nimagadir mana 2-3 kundan beri o'qishga qatnamay qo'ydi. Menimcha bu bolaga mana shu bolalarni qilgan tuhmati qattiq ta'sir qildi.
bechora onasi hali bu gaplardan xabari bormi yo'qmi bilmasak biz. Uyiga borib, onasi bilan suhbatlashib, bolani albatta maktabga qaytaraman. Opa, bo'lmasam siz Bonu bilan Murodni uyiga boring. Ota-onasi bilan gaplashing. Zora tarbiyasi bilan shug'ullansin. Ertaga albatta ularni ham uyiga boraman. Ularni ham ota-onasi bilan suhbatlashib, bolalarini xulq-atvori haqida albatta suhbatlashaman. Assalomu alaykum, hoja. Voy, keldingmi? Yaxshi o'tiribsiz? Ha, o'tiribman. O'zing charchami yaxshi keldingmi? Ha, keldim. Nima qilding buyurtmalarni? Sotdingmi? Sotdimmi? Qani pullarni olib keldingmi? Pullarni ertaga beraman dedi. Voy. O'g'lim bugun pul juda ham zarurku banki. Nima qilay hojon, ertaga beraman dedi. Ha, mayli, berib qolishar. Ertaga olib kelarsan. O'zingiz nima qilib o'tiribsiz uni? O'zimizga ermay qilib, nonlarni sho'rva qilsak, maza qilib, solib ichamiz deb tayyorlab qo'ygandim. Ha, mayli. Bo'p qoldim. Husnida? Voy, voy. Nimaga san maktabingga chiqmay qo'yding, bolam? Ha? Endi qo'yavering, oyi. Keyingi haftadan o'ta olasiz chiqaman. 4 kun qolib ketdi maktabingga. Dushanbadan chiqqin, bolam, maktabingni qoldirmagin. Men o'zim ham amallab hammasini eplab o'tiribman. Shu darsdan keyin menga qarasang ham yetadi, bolam. Hali ko'ramiz, oyi, ko'ramiz. Eshigimi? Ha, eshik taqilyapti. Oy, bor qara. Kim kelishi mumkin bugun? Yo, ijarachimikan. Yana uy pulini so'rab. Voy, yo'q, bolam. Ijaraga qo'ygan odam unchalik insofsiz inson emas ekan. Voy, bor qara, eshikka kutib qoldi kelgan odam ham. Voy, gapga solib turasan. Ye, ustoz, siz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan, ustozim? Rahmat, ustoz. Kutmaganmiding, bolam? Yo'q. Oying bormilar? Ha, uydalar, hozir olib chiqaman. Yo'q, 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 ovora qilma. O'zim boraman. Qani, boshlachi? Mayli, yur. Mana oyim. Voy, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ha, yaxshimisiz? Sog'lar yaxshimi? Sog'ligingiz yaxshimi? Allohga shukr, rahmat. Sizda? Stul avar o'g'lim. Stuloqqa bo'lam. Voy, ovora bo'lmanglar. Keling, opajon, yaxshi keldingizmi? Ha, rahmat, rahmat. Keling, o'tiring. Voy. Allohga shukr. Alloh omin qilsin, sog'lik, tinchlik bo'lsin. Hammamizni yaxshi kunlarga, yaxshi niyatlarimizga Alloh o'zi yetkizsin. Allohim, xush kelibsiz opajon. Yaxshimisiz? Xush bo'ling, rahmat. O'zingiz tuzumsiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi. Charchamay yuribsizmi? Rahmat. Sizni tanimay turibman, opajon. Voy. Aytga buyurmaysiz. Men mana shu Husniddinjonning yangi o'qituvchisiman, sinf rahbariman. Hozir bularning sinfini menga topshirishdi. Shuning uchun bir sizlar bilan tanishay. Qani, qanaqa yashayapti? Hol-ahvol so'rab kelay deb kelaverdim bugun. Yaxshi qilibsiz, opajon. Men o'zim bora olmasam maktabga, endi ahvolimni bilasiz. Husniddin shu o'zi maktabga bormayotgandi. O'shada, shuning uchun keldim-da. Nimagadir maktabga bormayapti. Hamma narsani men sinfdoshlaringdan ham bildim, o'g'lim, o'rgandim. Senda hech qanday ayb yo'q. Nima bo'ldi o'zi? Nimaga maktabga bormayapsan desam, hali u ish bilan ovora bo'lib ketadi, hali bu ishga yugurib ketadi. Endi bolalarning o'rtasida bo'lib turadi-yu. Endi o'rtoqlari bilan ozgina tortishib qolgan shekilli. O'zi juda ham aqlli, juda ham odobli, shunaqa bilimga chanqoq o'g'lingiz. Baraka toping, shunday chiroyli qilib tarbiyalayapsiz o'g'lingizni. Sinfni oldi bolasi-ya. Tushundingmi o'g'lim? Borasan-a ertadan. Bilmadim ustoz, hali boraman, bormayman. Voy, bu nima deganing, bolam? Axir sen algebradan tayyorgarlik ko'ryapsan olimpiadalarga. Axir uni o'zlashtirish kerak-ku, bolam. Maktabga bormay yursang, axir qanday qilib olimpiadada o'rin olasan? Sen hali kelajakda katta bo'lib, chiroyli o'qishlarga kirib, ilmli, bilimli bo'lib, mana shu oyjoningni albatta davolatishing kerak. Buni bilasanmi? O'g'limni ham o'zi niyati shu, opajon. Onajon, o'zim sizni oyoqqa turg'izaman. Yaxshi o'qishlarga kiraman, yaxshi kasblarda ishlayman deb aytadi. Shuning uchun ham qolmagin o'g'lim darsingdan. Yo'g'ingda o'zim amallab turaman. O'qishingni tashlamagin o'g'lim deyman. Opajon, endi bizni tirikchiligimiz shu.
şu pişiriqlar qilamiz, o'g'lim bozorga, do'konlarga tarqatib keladi. Shunda ham darslarini yaxshi, a'lo baholarga o'qiydi. Lekin o'zim ham tushunmay qoldim-da, shu 3-4 kundan beri maktabga bormaydi. O'zim ham yuragim siqilib qoldi shunga. Endi boradi, tushunding-a o'g'lim? Hamma narsani esdan chiqar. Sen hamma fikrini faqat o'qishga bag'ishla, bola. Tushundingmi? Xo'p, kechiring siz, oyi. Usnida bor u bu narsalardan qo'y. Choy tayyorlab ustozingga. Hech narsa kerak emas. Siz bezovta bo'lmang. Mana siz bilan tanishdim. Juda ham chiroyli, juda ham yaxshi suhbat qurdik. O'tirsangiz bo'lardi, opajon, choy ichib borardi. O'tiradigan vaqtlar bo'ladi. Xudo xolasa o'g'lim olimpiadalarda birinchi o'rinni olsa, shunda kelib bemalol o'tirib, choy ichib ketaman. Aytganingiz kelsin ilohim opajon. Salomat bo'ling. Rahmat kelganingizga. Ey, keling opa. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sizsiz, o'tiring. Uzr endi opa, bugun yakshanba edi, dam olish kuni, o yüzden bemahalda kelibsiz-da. Onasi ham bozorga ketuvdi, hadimi kelib qoladi. Endi to'g'ri, yakshanbaligini bilaman men ham. Lekin mana ota-onalar majlisi qildik. Ota-onalar majlisiga ham na oyisi, na siz bordingiz. Asosan sizni o'g'lingizni masalasini ko'rayotgan edik. O'sha uchun iloji yo'q, noilojlikdan yakshanba kuni bo'lsa ham bezovta qildim sizlarni. Tushunmadim. Nimaga meni o'g'limni masalasi bo'yicha majlis ekan? O'g'lingiz yoniga bir o'ziga o'xshagan yugurtak bolalarni yig'ib olib, ularga pul berganmi bilmadim. Nima desa o'g'lingizni aytganini qilaydirgan bolalarni yig'ib olganda o'sha sinfimizda Bonu degan qiz bor. Shuni sumkasidagi pulni o'martirib, bir yaxshi, shunaqa a'lo baholarga o'qitirgan, odobli, axloqli Husniddin degan bolamizni sumkasiga solib qo'yibdi. U bolani hozir o'g'riga chiqarib, hammasi sinfni oldida, bolalarni oldida izza qilib, uni hozir o'g'ri deb aytib yurishibdi. U Husniddin maktabga ham kelmay qo'ydi. Hozir men keyin bolalarni hammasini yig'dim sinfga. Hamma o'quvchilarni o'rtasida bu gaplarni muhokama qilsam, hamma ishni boshida o'g'lingiz turibdi. Hammasini o'g'lingiz uyushtirganligi hozir ma'lum bo'ldi. Menga qarang, opa. Shunga shunchami? Ha? Ha bu bolalarni o'rtasidagi o'yin-ku bu. Men nima ekan deb o'ylanmi? Vay, shunga vohma qilib keldingizmi? Vay toba. A bu siz uchun bolalar o'yini bo'lsa bo'lar, lekin bir or nomusli bolani axir izza bo'lgani-ku bu. Hali ham Xudo saqlabdi. Agar o'ziga bir nima qilib qo'yganda nima bo'lardi? O'ylamaysizmi? U juda ham oriyati kuchli bola. Farzandingiz o'rta xol oila bolalarini umuman nazar pisand qilmaydi. Ustidan kuladi, har xil laqablar to'qiydi miye. Axir bu yaxshi emas-ku. Nimaga bolangizga bunaqa tarbiya bergansiz? Hayronman men. Menga qarang, ustoz. Ismingiz nima edi? Ismim Miyassar. Miyassar opa, siz menga mamta kelib aqllilik qilmang, xo'p. Siz maktabda borib bolalaringizga darsingizni bering. Men bolam tarbiyasiga nima qildim? Bolam tarbiyasi juda yaxshi. Erkin tarbiyali bola u. Bir isqvorlik qilgandir. Hali bir bechora aybsiz bolani aybdor qilib, hamma o'quvchilarni ichida izza qilib, bu isqvorlik qilganimi? Men uni istaklariga, xohishlariga hech ham qarshilik qilmayman. Eplabdimi? Eplabdi. Shuncha bolaga mana o'ziga bo'ysindirib bolalarni boshqaribdimi? Demak, u kelajakda bir kattaroq bir boshliq bo'ladi. Endi uni Xudo biladi endi. O'g'lingizdan xafa bo'lishni hojati ham yo'q ekan. Qush uyasida ko'rganini qiladi degan naql haqiqat ekan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke onasi, ke o'zi. Keling. Keling, yaxshimisiz? Keling. O'tir. Men o'g'lingizni yangi o'qituvchisi bo'laman. Men uyingizga o'g'lingizning masalasida kelgandim. Ha, uygacha masala ko'tarib kelishiga qaraganda biron bir ish qildimi o'g'lim? Hech narsa qilmagan. Bolalarning o'rtasidagi o'yin bu. Mayli, sizlar uchun bolalar o'yini bo'lishi mumkin. Lekin men sinfimda hamma bolalar bir-birovini hurmat qilishini,
bir-birov bilan bitta oilada o'sayotgandek bo'lishini xohlayman. Bolalaringa odob, axloq haqida baribir ozgina bo'lsa ham nasihat qilib qo'yishingizni so'rayman. Sinifingizda opajon qalang'i qasang'ilarni bolalari ham o'qiyotgandir, ta'lim tarbiya ola olmaydigan. Kechagunda Murodjon o'g'lim keldi, qanaqadir Husniddin degan yigit bor ekan, Bonu degan qizni popkasidan pulini o'g'irlab nimalardir qilganini. Biz tagi zoti ko'rganlar biz. Na oqsaymiz opajon, bizga uncha-muncha siz bilan o'rtoq bo'lish to'g'ri kelmaydi. Shu jumladan meni o'g'limga ham. Ha, endi haligi Husniddin o'g'riga keladigan bo'lsak, o'g'rini bolasi o'g'ri bo'ladi. Olmani tegiga olma tushadi. Nima dedingiz adajon? To'ppa-to'g'ri. Kechirasiz singlim. Boshqalarni tarbiyasiga emas, avvalambor o'zingizlarni tarbiyalarga e'tiborli bo'linglar. Sizni o'sha bolangiz o'g'ri degan bola maktabimizda eng oldi bolalaridan. Bilimli, ilmli, odobli bola u. Aslida o'sha bolani ham o'g'riga chiqargan sizni ana shu Murodjon o'g'lingiz bo'ladi. Voy, opa, nima deyapsiz? Qanaqasiga? Mani o'g'limi ko'zi to'q. U bolani Husniddinning onasi nogiron aravachada o'tirar ekan. Otasi yo'q ekan. Bolamni har kuni yegani oldida yemagani ketida. Ko'zi to'q bolammi? U ko'zi ochlik qilib o'g'irlagan bo'lsa o'g'irlagandirdi. Shunga meni bolajonim aybdormi? To'g'ri aytasan. Nima deyapti dadajonisi? U balkim otasi tashlab ketganmi, o'g'irlik qilib qamalib ketganmi? Shuni endi. Mayli singlim. U desam, u deyapsizlar, bu desam, bu deyapsizlar. Faqat o'zlaringni gapinglarni ma'qullayapsizlar. Aslidachi sizlarni o'zingizlarga tarbiya kerak ekan hali. Menga qarang opa. Nimalar deyapsiz o'zidan o'zi? Kimsiz o'zi siz? Valomati bo'lmaysizmi? Nimasiz mamki ol o'zidan o'z meni o'g'lim ustidan shikoyat qilyapsiz boydan beri. O'qituvchimisiz, o'qituvchilikni qiling borib. Sizni noshut o'qituvchiga men bolamni topshirib qo'ymayman, bilib qo'ying. Ertadan boshlasam to'qiydi men bolam. Kuzatib qo'y onasi. Baliq boshidan sasigan ekan, bilmabman. O'tir, kuzatish ham shart emas. Astag'firulloh. Astag'firulloh. Qannoki ham bo'lsa shundoq chiqib ketaveradi. Qo'yaveramiz. Voplaniz. Dami ichiga tushdi-ya. Qo'rqqanidan tili kalimaga kelmay qoldi. Menga qara onasi. Ertaga maktabga boramiz. Murodjon o'qiga maktab. Direktor oldiga kiramiz. Boyvachcha o'limizni boshqa sinfga o'tkazamiz. O'qitmaymiz bu o'qituvchini. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shu Bonularning uyimi? Bonu? Mani qizim bo'ladi. Siz kimsiz? Men Bonuning yangi o'qituvchisiman, sinf rahbariman. Shunaqami? Sizlar bilan bir gaplashib, suhbatlashib ketay deb kelgandim. Mayli, kiring uyga. Onasi ham uyda edi. Mayli. Bugun yakshanba bo'lsa, dam olsanglar bo'lmaydimi? Ha, endi bizning ishimiz shunaqa. Boshqa kunlar maktabda bo'laman. Hamma ota-onalar yakshanba kuni uyda bo'ladi. Shuning uchun keluvdim-da, uzr lekin. Mayli, kiring. To'g'ri kirsiz, mehmonxonada o'tiribdi. Xo'p, mayli, rahmat. Ya, vaqtida keldi deb o'qituvchi ham. Hozir xotinning asabini qaydiydi. Battar bo'ldi. Kerimni senga shu. Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tanimagani sinamas deyishadi. Men Bonu xonni ustozi bo'laman, sinf rahbarlari. Ha, ish qilib yangi ustoz bo'ldi deganda tinchlikmi? Ha, tinchlik. Tanimaysiz-da. Maktabga borib, qizim qanday o'qiyapti, ustozi kim ekan deb bilmaganingizdan, surishtirmaganingizdan keyin tanimaysizlar-da. O'zi o'tmoqchi bo'lib turdim. Ana bitta sinfdagi noshut bir Husniddin degan bola bor ekanmi? Qizim rosa haqoratlab tashabdi-ku, o'sha to'g'risida gaplashgani bormoqchi edim. Bu gaplardan xabaringiz bormi o'z sizni? Hammasidan xabarim bor. O'zi shu haqda gaplashgani keluvdim oldinglarga. Bugun kelib ovora bo'libsiz-da, aylanay ustozi. Bir joyga shoshinish ketishim kerak edi. Katta biznes ustida turgandik. O'shanga endi chiqmoqchi bo'lib turdim. Bilasiz-ku, bugun yakshanba, bizning tirikchiligimiz faqat bozor kuni bo'ladi. Siz bilan o'tirishga vaqtim yo'q gaplashib o'tirishga. Keling, dushanba kuni kela qoling bemalol ertaga. Mafurji gaplashardik. Kechirasiz-ku, ishimni tashlab men ham kela olmayman. Mayli, sizlarga bozor muhim. Bolangizni o'qishi, odob, axloqi sizlarni qiziqtirmaydi. Sizlar faqat pul topish bilan ovorasizlar. Farzanddan ham,
bozor muhimroq-ku. Voy nimasini aytasiz, ustoz jonisi? Shunaqa dang'illatib uy qurishi o'zi bo'ladimi? Tushungan odami sadaqasi ketsa ham arziydi. Mayli unda, men bora qolay. Mayli, sog' bo'ling, xo'p. Boshqa kuni kelsangiz, bafurji gaplashamiz, ustozi. Sog' bo'ling. Shoshilib turganda. Husniddinning oilaviy sharoiti, onasining vaziyati va ularning sizga munosabati bilan o'zga to'q ota-onalarni sizga qilayotgan muomalasi o'rtasida farq katta sezilyapti-da. Mana shu o'zga to'q oiladagilarning sizga bo'lgan muomalasi, munosabati qalbingizga og'ir botmadimi? Nailoj. Hayotni har kim o'z qarchi bilan o'lchaydi. Ulardan xafa bo'lsangiz ham, bo'lmasangiz ham, ularga baribir. Bilasizmi? Ammo mening maqsadim ularni foydasini ko'zlash edi. Meni asosiy maqsadim ularni farzandlarini odamiylikka, oqibatga targ'ib qilish edi xolos. Ular ayni damda moddiylikni ko'zlashmoqda. Lekin vaqt bir pasda o'tib ketadi. Farzandi voyaga yetadi. Ota-ona farzanddan kelajakda ularni ardoqlashini, ularni hurmat qilishini kutib yashaydi. Ularni ardoqlashini xohlaydi. Shuning uchun ham bugundan ular farzandlarini tarbiyalab, shunaqa mehr oqibatli qilishga o'rgatish kerak emasmi? Nima desa? Hozir ovqatim tayyor bo'ladi. Bozorga yetdim. Ha, hozir ovqat chaqiradi, tayyorlab. Chiqib ovqatlanamiz. Choy ichasanmi o'g'lim? Menga qara, Murodjon. Nima san o'qituvchi bizdan uyga kelib xarxasha qilyapti? Nima kelib ketdi? Nima to'polon qiyursan maktabingda? Husnima? Men bilmayman kim. Onam bilan ikkalamizni yuzimiz yerga qaratib ketdi. Qancha gap gapirib. O'zi aytgansan, chinam pishgan. Innamasdan boplab ta'zirini berish kerak. O'zi husni deganlar shunaqa. Bizga qo'shilmaydi. Murodjon o'g'lim, qo'yver, xafa bo'lma. Dadajoning ustozini boplab ta'zirini berdi. Qaytib kelmaydigan bo'ldi. Ertaga direktor bilan gaplashib, seni boshqa sinfga o'tkazamiz. Ha? Boshqa sinfga? Ha, boshqa sinfga o'tasan, nima? Nima qildi ustozimga? Ular axir boshqachalar. Bizga yaxshi nasihatlar beradilar. Hattoki sizga aytmagan sirimni ularga aytaman. Ular bizani eshitadilar. Onam gapirmagan gaplarni aytadilar. O'g'lim, ustozingni shu darajada yaxshi ko'rasanmi? Ular boshqachalar. Menga qara. A shunchalik yaxshi ko'rar ekansan. Nimaga bo'lmasa uyimizgacha keladi. Sen ustingdan shikoyat qilib. Baqirmay adasi. Yo, qara gapirayotgan gapini. Ustozing dadangni jahlini chiqaradigan gaplar gapirdi, bolam. Shundan keyin dadang seni boshqa sinfga o'tkazaman deb baqirib yubordilar ustozingga. Ustozing ham oshirib yubordi, o'g'lim. O'tasan, nima o'tmaysan? Ertaga maktabning direktorining oldiga boraman ona bilan. Bilganlarni qillar, men aytib bormayman. Murodjon? Katta bola bo'lib qopti buni. Endi nima qilamiz dadasi buni? Bo'pti mayli. Bormay tursin maktabiga. Ertaga direktor oldiga boramiz, gaplashamiz, boshqa sinfga o'tkazamiz, boshqa o'qituvchini qo'liga beramiz, ko'ndiramiz o'g'lingni. Yo'q, qana qilib? Ya'ni so'rayotdi-yu, ani nimadir. O'sha so'ragan narsasini olib beramiz, ko'nadi o'zi. Ko'mmay qayerga boradi? Ish qilib ko'nsin-da. Murodjonimni ko'nglim qisib qolmasin, adajonisi. Bilasiz, u yerga toyim. O'ksimaydi ko'ngli. Ko'ndiramiz, ko'mmay qayerga boradi. O'shanda sizga aytuvdim men, shu zumrashani bir ta'zirni berib qo'ying, maktabga borib deb. Bormadingiz ham. Bormayman ham-da. Endi bir kam o'sha bolamdan kichkina bola bilan borib adabada yetishib qoluvdi. Axir haqoratlab tashabdi-ku qizingizni. O'zingiz borgingiz kelmasa bitta shogirdingiz jo'nating bo'lmasam, bir yigitchasiga gaplashib qo'ysin. O'zim borardim. Faqat maktabdagi hammasiga gap bo'lamizmi? Bonuni onasi shallaqilik qilib ketdi deb. Bo'pti. Qayoqdagi mayda-chuyda gaplar bilan boshimni ortib tashlading. Bor ovqatingga qara. Ey dadajonisi, bu mayda gap emas-ku, bilasiz-ku. O'zi yolg'iz qizimiz bo'lsa, shuncha hammaning yonida nimalar deb haqoratlab tashabdi. Jahlim chiqadi-da. Xo'p, mayli onasi. Yo'l-yo'lakay qizingni olib ketgani borganimda o'sha bola bilan bir o'zim
gaplaşıp ta'zirini berib qo'yaman. Bo'ldimi? Bu sizga keldingiz. Hozir ovqat suzaman. Sizni yaxshi ko'rgan ovqat qilib qo'yganman, xo'p? Qanday odamlar bora? Ular qanaqa odamlar ekan? Hamma narsani boylik bilan, pul bilan o'lchashadi. Na hurmatni, na izzatni bilishmaydi. Bundaylarning oxiri qanday bo'lar ekan? Bolasini taqdirchi. Agar shu ketishda ketsa, bola ertaga kim bo'lardi? Bir dimog'dor, hamma narsani pul bilan o'lchaydirgan, poraxo'r kimsa bo'lmaydimi-kan? Afsus, afsus. Voy. Assalomu alaykum, oyi. Qayerdan kelyapsiz? Va alaykum assalom, bolam. Qayerdan keldim? Aylanib kelyapdim-da. Tuzuvmisan? Ha, ishga ketyapsam. Bozorlik qilib keldim. Ha, qilib keldim. Aytganlaringizni hammasini olib keldim, oyi. Nima bo'ldi? Nima kayfiyatingiz, oyi? Biroz charchadim shekilli. O'zi erta tongdan qayerga ketib qoldingiz, oyi? Men sizni bozorga olib tushmoqchi edim. Undan keyin sizni mazza qilib kafeda ovqatlantirmoqchi edim, oyi. Hay, rahmat bolam, rahmat. Chiqaman degunimcha ketib qolibsiz, oyi. Menimcha yana shu o'quvchilaringiz dardida yurgan bo'lsangiz kerak. Shunday, shunday bolam. Ular ham meni bolalarim. Ularni ham hol-ahvolini, oilasini o'rgangim keldi. O'zi endi bu yog'iga ishga chiqmay, bizni uyda duo qilib, ishga kuzatib, kelganimizda duo qilib kutib o'tirsangiz ham bo'lardi, oyi. Mana shu siz uchun eng katta ish bo'lardi, oyijon. Voy, bilasan-ku bolam. Men o'z ishimni juda ham yaxshi ko'raman. O'quvchilarimni ham xuddi sendek o'z farzandimdek yaxshi ko'raman. Men ularsiz yashay olmayman, bolam. Bilasan, mana hozir yangi o'quvchilar olganman. Ularni ham chiroyli o'qitib, odob, axloqli qilib, oliygohlarga kuzatishni istayman, bolam. Ha, aytgancha. Ana boshlagan xayrli ishing nima bo'ldi, bolam? Oya, hammasi yaxshi. Ko'yningizni to'q qiling. 3 oylik kreditini hammasini yopib berdim, oya. Baraka top, bolam. Ha, aytdim-ku senga. Hozir yana bir ish chiqib turibdi, bolam. Ha, senga aytdim-ku, Husniddin degan bir o'quvchim bor deb. Ha, anu matematikmi, algebrachi? Ha, ha, o'sha. Kecha kechqurun ularni uyiga borgandim. Oyisi nogiron ekan. Aravachada o'tirar ekan. Ular ijarama ijara yurar ekan. Hatto o'sha ijaraga ham pul topishga qiynalishayotgan ekan. Ularning ahvollari juda jiddiy, achinarli ahvolda ekan. Nima deysan, o'g'lim? Shu oilaga bir qandaydir ko'mak berishni iloji bormi? Demak, ularning uyi yo'q, shundaymi, oyi? Ijarama ijara yurishadi. Ijara pulini berib tursak, oyi, uy topgunimizcha. Aha. Keyin kreditga uy olishga harakatini qilamiz, oyi. Voy, juda yaxshi bo'lardi-da, bolam. Ha. Agar sen hozir ijara puliga yordam berib tursang, undan keyin kreditga uy olishsa bir gap bo'lar. Xudo xohlasa, ijaraga ko'maklashgan kreditiga ham ko'maklashamiz, oyi. Ye, baraka top, bolam. Umring uzoq bo'lsin. Rahmatli dadam, mol dunyo hech kimga do'st bo'lmaydi. Faqat uni xayrli ishlarga sarflash kerak deb aytardilar. Ha, to'g'ri aytasan. Shunda baraka bo'ladi deb aytishgandi, oyijon. Oyijon, menga bir fikr keldi. Xo'sh. Akamga deb ta'mirdan chiqargan 3 xonali uyimizni shularga berib tursa, yashab tursa, akam ham baribir xorijdan kelmayaptilar-ku. Siz yo'qdimisiz, shu yerga joylashtirib turardik-da, oyi. Voy, bolam. Ha, to'g'ri o'ylabsan, bolam. Bo'pti, oyijon, meni ishim bor edi. Voy, mayli, bolam. Omadingni bersin, ilohim. Yaxshi borib kel. Muyassar opa, demak, Husniddin va uning oyisi ijarada yashashgan. Siz o'quvchingizni maktabga chiqarish orqali balki unga ijtimoiy yordam ko'rsatishni ham ko'nglingizga tukkansiz, shundaymi? Ha, bu nogiron ayolga yordam beraydirgan boshqa yaqinlari yo'q edi. Turmush o'rtog'ichi? Turmush o'rtog'i, ha. Mana shu turmush o'rtog'ining ayanchli hikoyasi mana endi boshlanadi-da. Demak, Muyassar opa, hozir anglashimcha voqeaning asosiy qismiga endi yetib keldik.